Hoppa. Alhamdulillah. Xo'p. Oyoq muskullarini chiqish haqida unutamizda. Jismoniy tarbiya degan so'zga e'tibor qaratinglar. Tushuntirib beraman. Kun davomida menga xizmat qilaman degan oyoqlarim lanch bo'lib qoldi. Yurishga ham erinaman, charchab qolaman. Hozir yelkamga 55 kilo qo'ydimda. O'zimning yukimga qo'shimcha 55 kiloni ko'tarib yurishga majburladim. 55 kiloni tashaganimdan keyin oddiy yurganim yengil bo'lib qoldi. Ya'ni o'zicha tarbiyadan chiqaman degan oyog'imni tarbiyalab qo'ydim. Aslida yengil yuribsam, mana bu og'ir deb. O'sha jismoniy tarbiya bo'ladi. Oyoq muskullari отдельно masala. Baxtli bo'linglar.